Jigarlar, mana yangicha chiqqan Cobalt'lardan ko'p bo'lib takalar, mana yangi. 2023'lar 5 Pro dek hammasi. Cobalt qator. So'raymiz egalaridan nima? Bular bari avtokreditga chiqar ekan, lekin naqdga bormi yo'qmi, hozir shu so'raymiz. Mana kechagi talpada chiqqan ana rang, mana bu rang. Endi bu oq oldingi bor edi. Mana har xiladan bor Cobalt'lar. Hatta çok osuyetler yani bu. Yine bir de çok. Bu yan 5 para bekle. Ne için böyle yaptın lan? 15.800. Yani Cobalt'lar 15.800 böyle yaptı. Ortaklar. Hani. Kaç ke? Benim yanlar yan var. Ha? Bana 17-22 yiyken. Bunlar kaç? 18.000 yani. 14.500 dolar. 18.000 para bek. Kraskalar taz ama ki bunlarda? Sakatiske avtomat ha? Yanlar yan var. 22-13.000 yiyken. Avtomat. O ne çıkıp duradı? Gazdiler. 14.500 yani. Hoxlasalaring gazdi, hoxlasalaring biz probek, hoxlagan probeklaringda osalaring bo'ladi o'qilar. Mana shu Cobalt qator 1 2 3 5-inchi navesmi? Telefonlasam 6-inchimi, 7-inchi naves tagi. Mana nomerlar yozsa bo'ladimi aka? 99 180 90 99 ekan. Do'stlar, Cobalt qator hozir ko'ramiz, yana ruxsat berganlarcha olishga harakat qilamiz. Mokri asfalt yana mana qoralari bor. Mana qora nech pul bo'lyapti aka? 15.5 mi? 23 mi bu ham 5 probek? Yapur yurganmi? Yo'q, yurgani. 5 probek ana 15.5 mi? Sal Cobalt'lar narxi qaytib qoldi past. Endi Spark ham qo'yib qo'ydi Cobalt'lar degan. Buni siz nechinchi yil aka? Mendan emas. Sizdan emas. Narigisan sizniki. Bu ham 5 probekmi? Bu ham 5 probek. Nech pul bo'lyapti? 15.100 dollar ana. Mana Cobalt'lar har xilidan bor. Bu ham 5 probek ekan mana. Bu 5 probekimiz necha bo'lyapti aka? 15.5 ming mana. Yangi mashina. Bu qanaqasi aka? ABS-lisimi? Ha, Style. Style, oxirgi pozitsiya. Avtomat. Avtomat. Do'stlar, mana 15.5 ming dollar kelishib beradi aka bu narxlar deb taqilganimi? Bo'ladigan shunaqa. Ha, bo'ladigan shunday bo'lyapti. Style 15.5 ming bo'ladi. Olib chiqasizlar, bitta moyka chang qilasizlar. Bosib ketaverasizlar. Hali gaz pas hech narsa o'rnatilmagan. Telefon nomerimi yozsa bo'ladimi buni? Ha. Xo'p, 98 307 0140 nomer ekan edi. 90lik 005 0140. Yangi mashina. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqib gaplashib olasizlar aka bilan. Taqalgani 15.5 ming dollar. Cheriz bank ham bo'ladi. Ha, faqat naqdga sotamiz. Bank yo'q, faqat naqdga bo'lsa sotamiz. Mana bu kecha yangi chiqqan nima aka bu? Oldingisi. Bu ham 23 5 probek. Mokri, qochka, bu ham 15.5. Mana do'stlar, xohlagan ranglaringdan bir oq, mokri, avtomat, 90 km yurgan ekan mashina. Aloqa chiqib olasizlar, gazlari yo'q. Yangi mashina. 5 kilogram bu 5 probek. Bu ham 23 mi? Euro 4 ekan o'ta, Ravon, ha, bu Ravon deb qo'ydi akalar, Chevrolet-ki bilmas. Qochka, ABS-lari bor, 16.000. Mana. Xohlaganlaringda bu qora. Bu promo emas, bu montaj qilamiz yana. 54.000 ta odam bor. Maslahatlar shu bo'ladi. Lekin har xil 100 mingdan ham oshadi, yetmaydi ham. 10 ming ham bo'ladi. Uzoqda bozor. Do'stlar, Cobalt qatorda narxlar mana shunaqa bo'layapti. Ha, 3. Mana o'zi 16.5 dedingiz buni, qorani. 16.300. 16.300 ha? Kelishsa tepasida kelishib beramiz. 5 probek pochka. Ustida yana kelishamiz deyapti akalar. Telefon bor yozamizmi aka yashatmasmi? Yozavering. Nechilik 90? 9lik. 99lik kodi bilan 721 721 0400. 0400 ga aloqa qilsang mana qora faqat naqdga. Kredit bilan cheriz banklari yo'q. Yo'q. Faqat naqdga bo'lsa aloqa chiqasizlar o'rtoqlar. Ana 8 kim sizdanmi? Ha. U nech pul u? Ja navrotlari bilan o'xshaydi-ku. Bu 10 ming. Yili? 13 mi 14 mi? 10 ming bo'lsa yilini ko'rib olaylik-chi. 2014 o'tadi. Pochka bo'lsa berib yuboramiz deb turibdi akalar. Sakatskalar yorib yuborishim degan joydan. Kraskalar bormi deb ketdi-da yo'qmi? Bor, bor. Kraskalari bor. A gazi ham bor ekan 4-inchi paketini. Mana. Hurmatli obunachilar, lekin sakatskani yorib yuborishim degan 17 razmer turibdi. Probeklari 360 ming yurgan. Telefon nomerlari mana shu akalarda. 2-inchi pozitsiya. Mexanikami shunda? Mexanikasi ekan mana.
Yomonmaz. 10 bin dolar ya, siz hakikaten geldi. Kobalt avtomaşinamız. Gazı bulan, 4-3 paketliğine gaz. Bana bu oldaları 22 zavatı götürdü. İki tarafını en kursatı utanız. Ustalarımın yeni kuru olasılar. Hakikaten ilk de bette kraskası vardı yaptı. 10 bin kaç kez olsa yaklaşık olurlar ortalar. Ortalar 2021 yen var bana. 14.200 yen. Kraska taza mı? Kraskası top taza. 61 bin yine yürüyen ortalar. Gazları 4-3 paketliğindeyken. İçkeriden spesiyalini kobalt katardan alıyapmaz dostlar. Haklayan usullerin ne var? Kraskasın top taza da yaptı. Telefon numara ne? 90'lık 990 3999. 100 talik 90 talik ya bunlar da. Mekanik ya mıydı? Avtomat. Avtomat eken bu toklar. Avtomatıdan. Kimin 21. Hani şimdi çok. Yani 61 bin yine para bek. Rab mı oturttu kaymacı. Bitti çikolata takaslar. Kim geldi? Bana şu nakan yıl, taza kraske kere bozsa, buratlar numarına yaz bir tanesi alaka çıkıp olursun. Saka diske, avtomat, arça balon, balonlarla harca tıkmayınız. Bu mokruyam sizlerden mi ki? 23, 5 para bek ortaklar. Gaz faz yok halı. Neç bu ne? Taka bu? 15.800, 5 para bek. Yenge maşını. Avtomat ortaklar bana. 15.000, 15.500, 15.800. 16 bin dolar geçe borayken maaşın kobultları, hangileriniz? Kobult katoru ikili uğraşlar. Akenin yesi için ruhsat verirse telefon numarını yazıp koyalımız haken. Netçilik numarıyız? 90'lık 998, 62, 22 iken. Top taza, mokri asfalt, avtomatıdan. Balonlar, yani zavatsköy balonları bu. Zavut. Hiç neyse alakalı bilmekten top taza maaşını. Pazarızı versin haken. Ah, oh, 2023. Full pazis. Bu yan narx shunaqa 15800. Xolasalar, oq, mokri, har xilidan bor. Avtomat, sakadiska bu ham. Bu tonirovka chiqmaganmi orqasi? Ha. Mana avtomat 89 km gani yurgan o'toqlar. Yangi mashina bu ham. Avtomat. Sakadiska bilan o'zining zavodskiy balonlari. Ha, buni zavod qilmoqchi-da tonirovka, ha? Zor. 15.800. 16.5 milyon da yakında maaşınlar sal narx. Taşıyan sebebi dolar sal aşkına göre ortalığı. Ben şimdi kabul ettim. Pazarlayınızın 2016 yılı ortalığı. Bu 18 mi 16 mi eken? 18 eken. 121 milyon yürüyen. Ne için böyle yaptın narxını? Bize meyli koruyup bir sefer. Siz koruyup. Kimden bu maaşı sizlerden mi? Ne için böyle yaptın eken? Egesi yok. 12.200 mi? Mana. 2018 121 bin yurgan. Bu mexanik ha? Ha, mexanik. 12.200 deb turibdi aka. Gazlari bor, 4-inch paketlangan. Pichkalari ham ulangan yaxshi. Balonlari yangi. Champiro degan balon qo'ygan ekan. Tonirovkalari bor. 123 bin yurgan. Mexanika, Arionlar biz online do'konda bor. Silkalar apsinada qolar. Sizlarga naqd ham kreditga ham. Ko'ring, naqd bo'lsa ham bera olamiz kelsin. Ana. Naqdga bo'lsa ham aka beramiz deb turibdi, akalar olmoqchi bo'lyapti. Kraskasini qayerda dedingiz aka? Mana shu yerdami? Qolgan joyi butun. Bagaj bosib. Do'stlar, qolgan joyi butun mashina. Ko'rayapsizmi bagajni? Yo, bosish kerak shekilli. Ushlab qoladi. 90 litrli gazlar bo'lsa kerak, ha? 90 litrli gaz bor. Zapaskalari. Xullas, mana shunaqa narxlar, o'rtoqlar, kobalt qator. Sergeli mashina bozorida. 20, 2020 ekan. 174 ming. 170 narxini bilsak bo'ladimi, yozmaymiz. Narxini. Yo, narxini ayting. 13.5 ming 20-yil o'rtoqlar. Lekin sakadiskani yorib o'rayishim degan joyidan qo'yibdi. Kobalt qatori kelsalar, mana shu mashina turgan bo'lsa olasizlar o'rtoqlar. Do'stlar, 5 probek yana bitta mana. 2023. Avtomat. Qulf. Bu ham 15.5 ming, 16 ming bo'lsa kerak. Alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Charchamayapsizlarmi? Rahmat. Nima obzor bu? Bozorlaringiz bilan. Bizaga YouTube Uzavto bozor. Uzavto bozor. 2021 yil ishlab chiqarilgan. Kraskari? Toza. Toza mashina. Probegi? 19 ming. 19 ming. Halol yurgan. Halol yurgan. Nech pul deyapsiz?
14 so'rovimiz yil qatori. Kelishtirib beramiz. Albatta. Variant Cheriz bank degan joylarichi? Men tushunmayman, agar olib kelsam, odami bo'lsa, pulini bersa, men xohlagandek qilib olaversin. To'ppa-to'g'ri. Tushunarli. Nomer nechchi mana? Nomer 95likmi? Men 95lik. 007 77 75. 75. Top toza kraska o'rtoqlar mana. To'ppa-to'g'ri. 19000 ni komfort plus pozitsiyasi. Salonni ham chiqollarni tozasini qo'ygansizmi deymanda? Shunaqa. Yaxshi savol. O, akuratni turib salonlari mana avtomat, lekin mana chiqolchan yaxshi chiqibdi bolalar. Radnoy avto sistemalar rullar, o'ziniki akuratni minilgan mashina. 2021 o'rtoqlar 14000. Top toza mashina. Avtomat, balonlar, archa balon trenddagi yangi, pashti xarajat qilmaysizlar. Orqa oynalar tonirovkalari bor. Kobalt qatordan olyapmiz, Sergeli mashina bozor. Taraflarni ham ko'rsatishimiz mumkin do'stlar. Gazlar ham bormi aka bunda, yo faqat benzindami mashina? Gaz faqat pedalda bor. Tushunarli, o'rtoqlar. Pedalda bossalaring o'zi gaz yonaveradi, xudo xolasa. Top toza mashina, kimga qiziq bo'lsa, bir hafta nomerlarni yozib qo'yamiz ekranga, aloqaga chiqib olaverasizlar o'rtoqlar. Mana shahardan ham mashinamiz qayerdan? Albatta shahardan. Mashinamiz Toshkent shahar. Qora saroy. Nomerlari ham qichib ekan. Agar esuvchi kelishsalaring, nomerini ham gaplashib olsalaring bo'ladi. Arzonmi chata? 12.5 ming dollar. Yili necha buni? Ha, 18 ga 19. 82 ming yurgan ekan o'rtoqlar. 12.5 ming. Kraskasi tozami aka, bormi? Kraskasi toza. Yozib ham qo'yib ekan-ku. 82 ming yurgan. Gazimiz yo'q, benzinda, ha? Benzin. Gazda yurmaganda shunda. Choko Svet qidirib yurganlar bo'lsa, Toshkent Sergeli mashina bozor, Cobalt qatorida mana chokolarimiz turibdi. Balonlar yaxshi xarajat qilmaysizlar, temir diskada. Mexanik aka bu. Mexanik. Ana nomerimi telefon? 90lik 917 51 00 aka. Buratga aloqa chiqaverasizlar, xolasa. Abmenlar ham bo'laveradimi aka mashinamiz? Abmen qilaman desa boshqa mashinaga kelishaveramiz-a? Xullas, naqdga bo'lsa o'tib beramiz. 12.5 ming dollar Choco Svet mana. Hurmatli obunachilar, Cobalt'lardan, faqat Cobalt'lardan mana Cobalt qatordan olamiz. Orqasini bitta ko'rsatib o'ring aka mana. Ikkilarini ko'rishlaringiz mumkin. Yangi turibdi orqalari. 80 ming yurgan. Zapaska tushmagan ekan. Yo'q, tushmagan. Butun mashina. Choco Svetdan olaman deb orzu qilib yurganlar bo'lsa, bir hafta aloqa chiqasizlar. Xudo xolisa kelishtirib beraman. Mana. Xarajati umuman yo'q. Balonlari ham bu yilgi sezonga bemalol yara beradi. Folikli, Evo ko'rmadi? Mana orqa kamerasi bor. Ha, video registratorlari ham bor mana mashinamiz. Evo ko'r, toza ko'richalarni qo'ygan aka qimmatidan. Cobalt mana 12.5 ming dollar. Telefonlashib bog'lanib olaverasizlar o'rtoqlar. Agar boshqa mashinaga abmen qilaman desalaring, uni kelishib olasizlar ustida. Qilamiz. 13.5. Ha, bunisi 13.5 ming. Bunisi 19 ga 20 mi? 19 ekan yili. 36 yurgan. Buni probegi sal kamroq ekan do'stlar. Bu ham benzinda o'rtoqlar. Ana gaz faz o'rnatilmagan. Hamma joyi top toza, ana bo'ltlari, mana kraskalari ko'chmagan turibdi mashinamiz. Avtomat. Bunisi avtomat. Shuning uchun ozgincha razza qiladi narxi. Balonlar yangi, o'zining zavodskiy sakadiskalari. Xo'p, Medica 906 mi? Qutlari bilan. Kamera. Video registratorlari bor. Avtomat. Chiqolgan bitta sidina qoplab olasizlar o'rtoqlar. Mana Cobalt o'zining ko'riklaridan aka nomerlarni yozamiz, telefonlashib bog'lanaverasizlar. Cobalt har xilda mana Cobalt qatordan olyapmiz. Registrator kamera. Taqulf ekan. Avtomat. 13.5 ming dollar. Telefon nomeri o'sha mana 90lik 917 51 00 aloqa chiqib ko'rasizlar. Ekranda yozilgan nomerlar xato bo'lib qolsa, nima e'tibor bermaysiz o'rtoqlar, biz aytgan nomerimizga telefon qilib olasizlar mana shu ovozli nomerlarga. Ekranda xato ketib qolishi mumkin, montajda xato bo'lyapti ko'pi, shunga e'tibor bermaysiz o'rtoqlar. Hurmatli jigarlar, mana Malibu 1 so'raganlar uchun Radnoy sakadiska balonlari, balon ham yangi qo'ygan ekan. 13-chi yil chiqqan mashinamiz, faqat salondan 16-chi yil olingan ekan. 3 yil salonda turgan mashina. 104 ming. Probeglari ham uncha ko'p emas, 104 ming ga yurgan. Xo'p. Gaz o'rnatganmiz, ha, 4-chi paketini. Oldiga ham mana obsovkalarga nima deydi, panjaradan dedimmi, nima deydi qo'yib tashlagan. Tosh tekmasligi uchun.
Kışam ötmeydi onlar mı? Kulak olsun. İşi yok arkadaşım. Fakat minadan olgan adam. Bu zarlıydı. Ne? İşi abi sakı dedi. Haa, onu da sizge şart anlasın. Hop, dostlar, motorumuz 104.000 yürgen. Mayı yedi mi yok mu ki? Böyle açılmaganın basa gerek. Fakat basadı olgan adam. Benzinde haracat kança bunu? Yürse. 13, 14. Yaz da seyreş 14. Gentire bile bir kılak hem de. Zato jentreden anımça normal. Harajat bo'lganmi salonlariga? 14300 so'rab turibdi aka, 97lik 132 32 31. Mash oxiri ham 32 bo'lmapti-da nomerda. Oynalar tonirovka ruxsati bormi aka buni? Mana salonlar, monitorlar qo'yilgan. Qani bismillah. 906 magic carpetlar o'rnatganman deyapti aka, alkantaralar qilgan ekansiz-da. O, yaxshi. Mana xohlasalaring tasvirlar ham bor. 1100 talik, 1000 talik. Mana kim telefon qo'ysalar bo'ladi, monitor, ekran. E, mana bu vertolyotlar. Turibdi, o'zining radnoyi. Uni ham bonusga beraman deyapti. Video registrator premiumdan qo'ygan. Koja sidinamiz chiqqanlari zo'ridan taqibdi ekan. Mexanika korobka faqat yuki yo'q. Alikantara tom. Zavod ko'rsa bo'ladimi aka buni? Skors tamas mı? Ana otoklar. Ana tablolarını görüşlerim mümkün. Ya da promo sırası YouTube internetler işlep gidiyor. Tane bas kuş kullan. Diye mol gazlıyorum. Tutamaydım, muayye miydim? Ovazlı kalemler otoklar. İnternetlere bulan gereken de mi noiz gel? Ana otoklar. Diye molar YouTube, YouTube hemen erse 40 kötü orasılar. Ana. Kurs kontrolları mı işleydi? Kurs kontrolları mı işleydi? Kurs kontrolları mı işleydi? Tabloda çıkıyor. Hani işte tuttu. Bas posinin uçağıydı. Ne zor. Kodu. Zor maaşına gebrez kuzarlı yönetlerim. Haa. Bana brizi törmeyi halal yürgen prebekler. Ortaklar bana yakınlaştır. Zor. Bas gazda zaten tuttuk da. Gazga qanday o'tkazadi? Bosish kerak. Ha. Gazga bitta gaz bor. Mana sirasi gazga ham o'tyapti mashina o'rtoqlar. Ovozi umuman yo'q mashina. Zo'r. 6500 yuboradi aka. Afshikalar ham, tonirovkalarning ruxsati bor deyapti aka. Balonlar harajat qilmaysizlar. Zo'r turibdi. Orqa sensorlar bor. Mana gazimiz 100 talik bo'lsa kerak. 100 litr sig'imli gaz balon zapaskalari ham bor mana. Ularda bilasizlar vremenniy bo'ladi, anga yetib olguncha. Zapar anga yetib olguncha-da. Mana shu mashinamiz o'tadilar, 14300 so'rab turibdi aka. Kraskalari qanday edi bunda? Bormidi? Ha, u taraf faqat shu yerda. Faqat ana shu kapot uchida bor deyapti aka. Qolgan joyi butun mashina. Mana shu yerda. Lekin bilinmaydi bu mashinamiz. Aloqa chiqasizlar? Faqat demak sizga naqdga sotamiz, abmenlar yo'q, ha? Variant chiqaradigan akalar bor, chiqarmaydi. Ha, chiqaradi. O'zining nomida. Unda o'taman, nomi. Dehqonchilik mashin demak. Ha, o'zining. Shaharda o'rtoqlar yaxshilab savdolashsang, bolalar Abu Sahida ishlaydigan, endi Abu Sahidalar bilasizlar, puli katta bo'ladi ham emasda. Ular bo'lsa o'tib beradi chiroyli. Bizning kanalda aytib kelsang, bir o'tib berasizmi uzoqda bozordan desa? Uzoqda bozor Sherzod kanaldan keldik desalang. Aka yana narxini kelishtirib beradi o'rtoqlar. Aloqa chiqasizlar? 14300 so'rab turibdi aka mana. Danillar yana bir ko'rsatib o'tamiz. Bozoringizni bersin aka. Hurmatli obunachilar, Malibu 2.4 turbo motor 18-yil. Endi mashina moyka poyga qilinmagan, dehqonchilik egalaridan. Balonlari yaxshi holatda. O'zining zavodskiy sakatskalari. Mana 70 nomer akalar Qashqadaryodan. Oldi sensorlarigacha bor mashinamizda. Xo'p, probeglari 35000 ekanda, 35514 km. 95lik 779 3000 telefon nomer. Malibu 2.4 2018. Mana bu pollariga spoilerlarni qo'yib, chizib qo'ygan ekan. Salonlari bilasizlar, Malibu radnoy. Mana monitorchalari bor o'zini. 35514 km. Kojini salonları, tomları, alikantara. Siz yine fanitler bana eşiğinde yiyken bunda. Lükümüz panorama lük.
kimga qiziq bo'lsa, aka nomerlarni yozamiz. Ha? Telefonlashib ko'raverasizlar. Mana bagajlarimiz. Zapaska ham tushmagan bo'lsa kerak. Keng zapaskalar. Toza ham olsin. Mana akaniki, qarang so'rayapti. Mana 5500. Narxini qancha deb turdik, bular? 26.5. 26.5. Kelishamizmi? Kelishadigan joyi bor, o'rtoqlar. Multirol, kurs kontrollari bor mana bu yerda. 5000 bergan mana. Yigitda ko'riklari bilan. 26.5 ning so'rab turdi. Aloqaga chiqasizlar, gaplashib olasiz, o'rtoqlar. O'rtoqlar, kraskasi top-toza 2 tur. Panorama luk avtomatidan. Kimga qiziq bo'lsa, aloqachi ko'rasizlar akalarga. Hurmatli obunachilar, 2017-yil oq Gentra avtomashinamiz. Dalillarni aytib ketamiz. 1 euro ekan, avtomat 72 ming halol yurgan deb qo'ydi akalar. Adreni bir 10 ming, 10 ming. Benzinda yurdi mashinamiz. Gaz baz o'rnatilmagan. Mana ichlari ham butun turibdi. Faqat orqa kiriluvda ozgina petnosi bor deyapti. Chap tomonda listachi ko'rsatamiz. Radnoy faralar, balonlar ham yaxshi yumshoq balonchada qo'ygan, yaxshi holati. Holati almashtirmaysizlar. 99 825 95 04, mana. Narxini 12.5 ming kelishamiz deb yozib qo'ydi. 72 ming yurgan radnoy oynalari, mana tanirovka panirovkalari. Qo'y olasizlar. Avtomat rul almashgan. Chiqullari ham radnoy turibdi. I video registratorlari ham bor ekan mashinamiz. Kimga qiziq bo'lsa, mana shunaqangi Gentralar benzinda yurgan. Nomerlarni yozib qo'yamiz, gaplashib olasizlar. Orqa holatlari ham yaxshi. Video registratorlar. 12.5 ming dollar o'rtoqlar. Yana kelishiladigan joyi bor. Variantlarga chiqaramizmi aka buni? Naqdga faqat. Faqat naqdga bo'lsa aloqaga chiqasizlar, jigarlar. 12.5 ming dollar 17-yil Gentra mana. Faqat orqa kirilu burchagida petnosi chap tarafda. O'sha joyda petnosi bor ekan jigarlar. Bozoringiz bersin aka.